Yo yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan man har doimgidek Samuray va mana bu yerda mana kim bu? Frez bo'yda qizlar keldi. Короче, bolalar, video boshlamasimizdan oldin salomlashib qo'y, Frezboy. Yo, barchalarga salom, sizlar bilan man Frezboy va bugun Behruz akani qiynashga kelganman. Va Da, shunaqa ham bo'ladi. Da bolalar, bugungi challenge'imizda yana 80 Robuxdan bo'ladi va bu safar bizani obunachilar va Frezboy va Amichi qatnashadi. Amichi qatda уже ketdimi brend olgani? Timer qo'yamiz bolalar, 15 minut daqiqa, 15 minut daqiqa vaqtimiz bor. 15 minut daqiqa vaqtimiz bor bolalar. Короче, o'yinni hozir o'yin davomida tushuntirib o'taman. Keyin bolalar, challenge'imizni boshladik. 15 minut timer ketdi. Eng zo'r brendlarni yiqqan va eng qimmat baza yiqqan obunachi, bola yutadi. 80 Robux. Да, короче, 80 Robux yutadi. Video boshlamasdan o'zi bolalar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyga o'zlaringilar yozib qoldiringlar. Albatta, kommentariy. Nima qilyapman u? Menga brend berma, kerak emas. Olish yo'q, olib videoni Brend olmaymiz, g'irromchilik yo'q bolalar. Короче, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Sizlar shunaqa challengelarga qatnashmoqchi bo'lsanglar, albatta obuna bo'lib, like bosgan bo'lishinglar kerak. Oy. O'yinimiz shunaqa, bizda Ketadi. dollarlar bor. Dollarlardan o'tib turib, ana shu eng oxiridagi bazalarga, orollarga borishimiz kerak. Biz lavaga tushib ketmasligimiz kerak. Shunga ehtiyot bo'lib, borib kelishimiz kerak. Hozir menda 1000 dollar pul bor, endi qaytishimga ham pul yetishi kerak. Eng qizig'i, qaytishimga, men bazamga qaytishimga ham pul yetishi uchun pullarni aniq qilishim kerak. Menda hozir bu yerda qanaqa qimmatroq 5 ga bor ekan. Dragon Canyon bu yaxshi bo'lmas. Manimcha pul yetmaydi qaytishimizga bolalar. Voy, siz. Da, yetmaydi. Oy, qancha pulim qoldi? Yetadimi yoki yetmaydimi? Yetmaydi. E, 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 kelishini qaranglar. Yetmaydi. Ye, Yetmaydi. 100 dollarim qoldi. Yetmaydi. I, Yetmaydi. ay, mayda qolib Ya. ketdi-ku. Olsa bo'larmikin? Olmas ekan. Ya, ya. Ay, qaymi. Olib bo'lganda mandan so'ng. Voy bilan, shunday qimmatroq olib keldim. Bu yerda pullarni sotsa bo'lar ekan, pulga pulni sota olamiz bolalar, ko'rasizlar. И keyin ularni дальше kuchaytiramiz bolalar. Bazamizdagi bir rotlardan kuchaytiramiz. Yaxshi, qo'lni kuchaytirdik. Sekundiga attiga 5 ga beryapti. E, nima? Attiga 5 ga beryapti ya bolalar. Bu nimaga kuchaytirib bo'lmayapti? E, bu max sale bo'libdi-ku. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, tushundim. Bola tekinga hech nima bermasmikin? Spin aylantirsak bo'lar ekan tekinga. To'xtanglar, spin aylantiramiz. Qanday bizaga 1 foizlik mana shu kerak. Chiklitera kerak, chiklitera. Давай, давай, давай. Bitta spin. Ye, ikkita spin tushdi, 5 foizlik. Ikkita spin aylantiraman. 10 ming pul. Ha. Ye, 5000, 5000 pul tushdi menga. Uch tane aylanish berdi. Oppa, chiklitera oldim. Qanaqa bo'ladi chikliterani? Ha, O'zini xursand qilishini qaranglar bolalar. O'zim xursand qilganim yo'q, keling bazamga, ishonmasangiz. Hozir ko'ramiz hozir. Hozir O'zi o'yinda o'ynaganing yo'qmi sen? Yo'q. E. Bolalar, bu Frezboy g'irromchilik qilish usullarini topib olibdi. Yo'q. Bolalar, biz uy 22 ming. O'ta. 22 ming topib oldim, ey. Oy oy oy, bolalar. Qayta olamanmi? Qayta olamanmi yo'qmi? Qayta olaman, albatta bolalar. Qaytaman men. Ko'raysanmi? Ura olasan? Urolmaysan ekan. Keldim-ku men. Nazar. Ye! San? Xursand ketib. Ya, bola, oldim, olib keldim mana. Oy oy oy. Dollar pulim. Sekundi Dollar 20. pulim yetarmikan, yetarmi? Qani chiklet? E, kimni bo'lasiz? E, mana tushiryapti Baza- chikleterani. Kim? Ma, birinchidagi qiz bo'ladimi kim? Qani sani chikleterang, e, тупой. Bazamga 400 dollarlik boring, brending bazam. bor-ku. Bazamda turibdi. E, bazamda turibdi bo'ldi. Faqat ko'rinishini o'zgartirganman. 400 dollar beradi sekundga. Bo'lmasa Cappuccino. bazamgacha. E, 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 e. E, 50 dollar pulim qoldi aka. Yo'q, yo'q, yo'q. Tushib Billa. ketdi. Bola tushib ketdi, ko'rdinglarmi? Buni olib kelishing uchun sen mandek boy bo'lishing kerak. Oy oy oy, 41 k topdim yana bitta. Bugungi challengeda men aytishim aniq ukam. 10 minut Qancha vaqtimiz bor, pulingiz bor? 10 minut. Men yutaman aniq bu yerda hozir. Menga 80 Robux kim tashlab beradi? Sen tashlab berasanmi, Shoh? Yo, o'zingizga o'zingiz tashlayverasiz. E, e, unasi ketdi endi. Men xursand bo'ldim. Men kim xursand qiladi? O'zingiz xursand qilavering. Uning uchun o'zimga Robux tashlashim emas, boshqa narsa tashlashim kerak. Ne? Uning uchun siz bitta joyga borishingiz kerak. Yo'q, yo'q, unaqa joylarga bormayman. Besh bola niyatini o'zim. Bola, bizda ikkita 40 kalik bir roti bor. Bularda bechoralar turist, 400 dollarlik bir rotlar bor hali. Даже 5 kalini olib keladi. Давай bola, biz hozir yana bitta olib kelaman, qarab. Ha, pulim kam bo'lyapti. Kimni puli kam? Bu pulim dollarga. 1000 dollar bilan yetmayman. 30 Kali kaligini topdim. 30 kaligini topdim, ey. Olam Dragon Canyon topdim. Kali topdim, 30 kali. 44 ka topdim, ey. Ketdim. No, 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 no. 44 ka. No, bro. Kod yozamiz deymanda. Kod so'yladim bitga. Iye, Diamond bir nima tamom bo'ldi. Celestial zonada. Kod yozib bo'lmas ekanda. Bolalar, 44 kalik 3-brainrotim. Oy oy oy. Sizlarga ham bering, подарка qiling. Bermayman, nimaga beraman? 89 o'zim yuta olaman men. Давай, bolalar, bular kuchaytiramiz, kuchaytirishimiz kerak дальше. Aldım ben. Yaxshi. 1K olganiga xursand bo'lyapsan? Adam yok. Man ham boya 1K oldim. Kimga xursand bo'lasan? Man zonam kiyib ko'ringlar unda. Ha, 5 minut qolganda ko'ramiz comeback. Iye, iye bolalar, bu zaxiraga olib qo'ygan, yashirib qo'ygan brainrotlari bor. Yo, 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 yo. Bolalar, sizlar menga ishoninglar. Ana yurishini qara, yurishini qaranglar, yurishini qaranglar. Qaytishimizga yetmaydi-da. Qaytishimga man Tash- 2000 dollarim bor hali, 2000 dollar. Strawberry elephant spawn bo'ldi. Evet. Celestial zonaga. Sizga. Strawberry elephant spawn bo'ldi. Hozir men borib kelaman. Ha, arka arka. Nima uchun tez kuchayapsiz? 7ga bitta нормальный brainrot yo'q ekan. Nima keldim? Miydi? Mana u вообще uzoq ekan, borib oxiri ko'rinmayapti bu yerda. Oy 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 bolalar. Yetmedi ama. Matteo spawn bo'ldi. Bo'ldi. Uy, 600 k. Ha, ben öyle. Nima? Nima bo'lyapti? 600 k. Ay ay, Robux'tan atıyor. Robux'tan atıyor. E, Robux san'at qilib bazaga qaytmoqchimisiz? Yo'q, endi qilmadim. Yo'q, yo'q, yo'q. O'lib qoldi, Qara. o'lib qoldi. Man qarab 600 kalik Matteoni tashlab yubordim yerga. Hech kim ololmaydi. Yaxshi, yaxshi. Voy Zarari yo'q, billa. o'ldi. O'lib qoldim. Hozir kuchaytirish kerak bo'ldi. Ha, oldimdagi dollar, oyog'im tagida dollarlar kuchaytirishim kerak. 28 million. Atigi 100 dollar qo'shish 28 million. Yo'q, 100 28 million dollar berib 100 dollar ishlar ekanman. Давай bolalar, qimmatroq birini topib kelaylik-da. Ey. Endi Robux'im yo'q-ku. Shu chiqsa ekranda reklama chiqsa, "Ey" deb turaveradi. 5 minutdan keyin event boshlanadi. Eventdan so'ng narsalar bersa, 1 minut vaqtida bor event Minut o'ynagan. qoldi. 6 minut bor. Easy, easy. Ye, easy deyishdi boshladi. Chetdan hozir qimmat brainrotlarni olib kelmasam, bular 3 ga, 5 ga, 3 ga, 3 ga nima 3 galab etdi? 12 ga. Bizga qimmatidan kerak. Spawn bo'l tez. 12 ga borgan. O 5 aldım ben. 12 ga oldim. Aynan shu 12 ga olib ketaveray, keyin yana qaytib kelib qimmatini olamiz. Potot spot spawn bo'ldi. Secret zonada, hattoki secret zonada, mana shu yerda o'zi secret zonaga borish kerak. Men manimcha men borib kela olaman shu yerga. Menga ishoninglar, aytaman. Keldi, keldi, keldi. Buni ham joylashtiramiz. 12 ga yana bitta bazamizga bitta brainrot qo'shildi. Yaxshi. Hozir hozir yana kuchaytiramiz bolalar. 25 million pulimiz bor. 28 million ekan. Hozir hozir bolalar, hozir. Yaxshi. 28 qachon 28 million buncha kam beradi bular. Kuchayish вообще qiyin ekan lekin bu o'yinda. 28 million. Yaxshi. 100 dollar qo'sh degani. Bolalar, 5 minut qolyapti tugashiga. Mani bazamdagi eng zo'r brainrot. Lekin video tugaganda men yutaman. Iye, qanaqa qilib, qanaqa qilib, mana secret zonadagi Lavakka Saturna Saturnita spawn bo'ldi. Secret zonada. O'sha secret zonaga borib kelishim kerak man hozir. Lekin mani dollarlarim yetmaydi. Bitta qimmat brainrot yo'q-da. Manimcha borib kelishim yetmaydi yo bu. Yo, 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 yetmaydi. Qani bitta lavak. Sizlarni ham kuchaytirsa bo'lmaydi. Ye, Faqat bu yerda yo'q-ku. Narigi narigida-da u 18 ga bor ekan. Aman mı? Sen buni qanaqa qilib olasan? Aman mı? Ay, dodik. E, bu yerga qayt, qanaqa qilib kelasan bu yerga? Geldin mi? Sanki qancha bo'ldi? Puling 1900 bo'lib ketdimi? Вообще. 1 million 900. 1900. I, ana o'lib qolaman hozir. Ye, 46 dollarim qoldi. Ben size gel. Sen, tushib ketdim. Pastda, Pullarni pastda. yig'aydi. Давай. Qani yana kuchaytiradigan joy yo'qmi? Bitta sel zona bor, boshqa kuchaytiradigan joy yo'q. Shu. Vay o'lib qoldim. Robux'ta. O'lib qolasan dedim-ku. Rebirth qilsa ko'proq bermasmikan, e? Reverse qilish kerak ekan, e. Oppa, pulim ham yo'q bo'lmasa ekan. Eng qizig'i reverse qilsam. Reverse qilsa bo'larmikin? Ha, reverse qilib tashlasang, пиздец, judayam ko'p pul berar ekan. Давай bolalar, maksimum reverse qilib tashlaymiz, ha, maksimum. Shunga hech kuchayyaptimi deyman-da. Reverse qilib tashlagan. Ha, Robux'um var ya. qanaqa uchinchi reverse saniki? Manikini o'zi 5 bo'ldi-ku. Nima borib kelyapti mani? Vastat var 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 var. Давай bolalar, full reverse qilib yuboramiz, full. Man pulim вообще ko'p, maksimum reverse qilib yuboraman ketishdi. Wow. 200 laf var. Reverse qilib o'tiravering, vaqt tugab qoladi. Reverse qilib o'tiraveraman, akam. Qilib o'tiravering. 400 dollar. Qancha pulingiz bor sizda? 10 million. Kitap da var. Ey, qanaqa 10 million? Ano haqiqiy pulingiz. Ha, Ananday. 1800. Ey, qanday 1800 bilan siz borib kelyapsiz? Yo'q, boya 3000 edi. Reverse qo'yapman, reverse qo'yaman. Pulim 4 million qoldi. Tamam. O'lib qolasan ukam. Qaytarganga, qayt uyishdan ukam. Qayt, qilma o'shingni, yomon ish ukam, yomon ish. Reverse qila olamanmi? 94 ming qoldi. Sariq zonadan. Qani Sariq pullarim? zonadan. Men mani pullarim nima ba'zandagi brainrotlarni pullari. Pulim bor mani endi. Kuchaytiramiz bolalar. Maksimum kuchaytiramiz, maksimum. Bor pulimizni kuchaytiramiz bolalar. O'lib qoldim bala. Kayf, kayf. No. Kayf qildi. 2 million. Judayam ko'p pul beryapti. Rebirth qilsa judayam Блядь, ko'p pul mana beradi. bo'ldi. Eng zo'rini arttirardim. Давай, Voy, bolalar, bu maksimum reverse. 20 talik chiqib qoldi-da. Давай, давай. Оп, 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 опа. Tez kuchaytirish kerak. 1 minut vaqt qoldi. 1 minut, 1 minut. Bo'ldi, bo'ldi. Valla 1 minut. Ertaroq reverse qilmabman, e. Ertaroq aytmabsizlar-da. 57 million. Bizga 57 million kerak emas. E, toksik ana boshlanibdi-ku. Event. 1 minut qo'yishadi. 30 sekund qoldi. Toxic event 29 minutdan keyin bor. Toksik event emas. Boshqa event boshlandi hozir. Molekulali, molekulali event. Давай, ana yerda qanaqa bir event bor? E, e, mana kim, mana kim, mana kim? Mashinik. Bazamga qaytolmayman-da. Блядь. 8 ga bor ekan, 15 ga. Voy, bila vaqt ham yo'q. 30 ga spam bo'ldi. 6 sekund vaqtinglar bor. Bo'ldi, qaytamiz bazaga. Voy, bo'ldi. Пошёл нахуй. Ya pul yo'q. Bo'ldi bolalar, qaytamiz bazaga. Tez qaytamiz. Keldim men. Tugadi, tugadi. Tugadi o'yin. Hozir solishtiramiz, kimni brainrotlari qimmat va kim qancha brainrotlar yig'di. Kimni zonasi qanaqaligini hozir ko'ramiz. Men yutganim aniq bo'ldi bolalar, aniq. Albatta, chunki bu oldindan aniq edi. Chunki bu samuray bolalar, samuray сила deb yuborsanglar ham bo'ladi. Ularda kuchaytiramiz hamma pulga. Hamma pulinglarni ishlatib kuchaytirib qolinglar bolalar. Tez, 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 tez. Tez ukalarim, tez. Bo'ldimi? Levellarni max qilib olsa ham bo'ladi. Bemalol. Alla Bo'ldi. tugadi vaqt. Bo'ldi. Tugadi. To'xtanglar. Stop. Kuchaytiryapti. Bo'ldi, stop. Valla man nima degandim? O'rtaga chiqinglar, o'rtaga chiqinglar. Yutaman deganmidim. Всё. Qani, Amir zonasidan kelamiz. Qani Amir? Man, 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 man. Mana. Bo'ldi hozir. Ha, bitta 30 ga, 35 ga bo'ldi. 30 o'zi bu endi. 80, 80, 80 ga bor. Qani buni ko'ramiz. Bunda qancha? Voy, bil. 100 ga bo'ldimi? E, shoh, mana bittasini o'zi 100 ga aka. Buni qara. 85 ga, 76 ga, 138 ga, 76 ga, 43 ga. Ko'rdinglarmi bolalar? Men aytganim aniq dedimmi? Bolalar, keyingi challenge'da ham men yutdim. Endi keyingi challenge'larda bularga omad tilaymiz. Mana 80 Robuxni kim tashlab beradi? Короче, bolalar, challenge'da men yutdim. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Keyingi ko'rishguncha xayr.